Aziz yurttaşlar, mana biz yana Sergeli mashina bozorida gentralar qatoriga keldik. Sizlar so'ragan gentralarni har xildan ko'rsatib beramiz. Avvalambor barcha-barchaga assalomu alaykum aziz yurttaşlar. Mana bugun 31 mart haftaning yakshanba kuni. Muxlislar, qalaysizlar? Do'stlar, Toshkent Sergeli mashina bozoridan gentralarni har xildan ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha kamchilik, xatolar bo'lsa, avvalambor uzr so'rab qolamiz. Sizlardan bitta-bitta moshni like, просто like bosh tekin, podpiska bo'lish ham tekin. Sizlardan shuni so'raymiz, kanalimizning rivoji uchun. Qani bo'lmasam, biz boshladik. Xo'p, do'stlar, mana katta bollarni gentrasdan boshlaymiz. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Bir qisqacha obzor qilsak. Bemalol, bemalol akajon, bemalol. Rahmat, rahmat. Xo'p, yili nechi? 23, aka, 2023. Bu savdosi bitib qolay deyapti. Ha, shunaqa xudo xolos. Nechi pul bo'ldi? Buni 15 yarimga baraka qo'yamiz. 20 ming yurgan, toza. Kraska toza. Toza, navorotlari bor. Ha, amerikanka farlar qo'yilgan. Amerikanka bor, ballonlar bor. Shunkalar qilingan. Yumshoq ballon. Shu pultlar qilingan. Ha, pultlar qo'yilgan. Mashina shunka qilingan ekan. Orqalari. Ko'rishimizmi? Xullas, keramikalar bo'lgan. Tonirovkalar o'rilgan. Tonirovka, keramika. Mana, salon. Xullas, katta bollarnikidan-da. Katta bollar deng. Ha, tayyor. Saloni zavod qo'ygan. Zavod turib saloni. Endi gentraga bitta bar bilan urib qo'ysa bo'ldi-da, kerak emas. Xo'p, yana mashinalaringiz bormi? Ko'rsatsangiz. Mana bunisi bor mana, narginisi bor. Mashinalar ko'p, serob. Mana bunisi bor mana. Bu ham oqini ko'raylik qani. Oqi 2021, aka. 2021 kraska top toza. Toza. Bemalol tekshirib ko'rsa. Bemalol probek kraska istagan joyini tekshirib ko'rsatib o'rasiz. Amerikanka fari bo'ladi. Gentrada menimcha birinchi o'rinda shu amerikanka fari turadi. Ochadigan olish. Uniki juda ham xirra. Ha, shunaqa. Xo'p, salon qismlari polni beton tonirovka ekan do'stlar. To'rtta yangi balon, registrator, pult hammasi bor. Video registrator, pult hamma narsasi bor, to'rtta balon. Yangi. Xo'p, nechta pul qilib beramiz aka buni? Buni aka 13800 bo'lsa berib yuboramiz, bo'lishi. 13800 bo'ladigan narx, shu gazi ham bor. Shuni qarang, bizda obunachilar chiqsa konkret, shundan pasi yo'q deymiz. 13500 deylik. Nima deysiz? Yo. Bo'lmaydimi? Mana bunisini beraman, sizning hurmatingiz mana. 48 ming yurgan mana, chayilmagan, yuvilmagan, tayyorlanmagan. 48 ming yurgan ekan. Ana shundoq. Bunisi 13500 ga ketadi. Yuvib taralmagan mashinani berib yuboraman mana. Ha. Egasidan akak olgandi. Ha, unga mehnat ketganda shunga. Endi panirovka qilingan, ximchistka qilingan. Bu unaqa qilinmagan mana. Shundan olib ket. Mana 30 ming so'mlik moyka bilan kirgan. Gap yo'q, gap yo'q. Qanday turadi? Egasidan olaveradi. 13500 ga beraman. 13500 ga ketdi do'stlar. Yili 21 mi? 20 buni yili. 20. Benzinda yurgan. Do'stlar, benzinda 2020 13500 ga toza mashina deyapti. Bitta xonaga olib borib, hammasini o'sha probek kraskasini tekshirtirib oldi. Bemalol tekshirdi. Egalari ko'rayotgan bo'lsalar, mana mashinalari. Hammasi 48 ming yurgan. Ha, bemalol. Gap yo'q. Xo'p, qora qancha bo'lyapti? Bu qora lekin mandan emas, aka. Buni narxini ham so'ra. Qora qancha bo'lyapti? Qoralar har xil, shu 16 ming, 15 ming, 15 ming. 16 ga eng zo'rini olsa bo'ladi. Sal yurgan zo'ri. Gap, gap. Adush, rahmat aka. Bitta nomer ayting endi mashinalaringiz. Nomer 94-lik. 406-08-08. Do'stlar, mana kelishtirib qo'lsak bo'ladi, shortni beraman xudo xolosa. Ha, bemalol. Abdus, salomat. Aka, xo'p. Biz dalj davom ettiramiz. Xo'p, bu yoqda Lacetti bor ekan. Aka, Lacetti necha pul bo'lyapti? Sizami? 10 ming, aka. 10 ming, yil necha? 13. 2013 10 ming. Kraska? Do'stlar. Shu yerda bor ekan. Xo'p, avtomat. Panirovka, gazi bor, shunga qilingan. Evakor Polik, rullar Malibu, chuqurlar yaxshisidan. 10 ming dedikmi? Kam bor, ko'z beramiz. Kam bor. Diski balo, gentle. Diski balo taqdim. Gap yo'q. Telefon nomerini aytamiz. 94-lik. Aha. 406-08-08. Shu nomerga aloqaga chiqaveramiz do'stlar. Bu farralar ham boshqacha ekan. Qarang, brata. Farralar ham boshqacha ekan. Siz sog'ligingiz mana boyligingiz. Ne gap yo'q. Energetikimda emas-da lekin. Xo'p, keyingisi. Aka, sizdanmi? Sizdan emasmi? Oho, mana u yuvilmaganiga bir 2 oy bo'lganiga o'xshayapti do'stlar. Chang bosib yotibdi. Xo'p. Qorani ko'raylik-chi, qorani.
Qop qora ekan. Zavod ustida faralarda turibdi. Xo'p, bu kimdan ekan? Sizdanmi? 2021 yili. Xo'p, salon qismi o'zgartirish yo'q. Zavod ustida holatda turibdi. 2021 ekan. Kraska qanday? Kraskasi petnosi bor, qarab ko'rsangiz. Petnosi atak udari yo'q, toza. Shunar, nechmi so'raymiz? 14.5 kami bor. Shuna bozor so'radim, biror nima qildimi? Qancha qildi? Ochig'i. 13800 ga bermadingiz. 14 ga ketib qolar ekanda. Xolosa. Telefon nomer. 33lik 144 70 74. Mashina do'stlar polni tonirovka qilingan ekan. Salonlar radnoy holatda, 4 ta balon yangi. Sado o'zbersin. Xo'p, mana bu yerda oqidan bor ekan do'stlar. Pachka turibdi, yil nech bo'lsa. 2022 mi aka bu? Xo'p, assalomu alaykum. Aka sizdanmi? Salonlari monitor qo'yilgan ekan. Chang bosib turibdi. Hozir bitta so'ra beraman sizlar uchun do'stlar. Holat yaxshi o'xshayapti. Xo'p, Gentra 2022 ekan. Probek 1400 yurgan ekan, o'ziniki ekan. Xo'p, telefon nomerlar kraska toza ekan. Aka necha pul narxini aytib o'ring. Narxi necha pul ekan? Xo'p, qo'rqinglar. Aka necha pul buni? 13000 berib yuboramiz. Do'stlar, bu mexanika. Mexanika 13000 deyapti 2022. U kam yurgan ekan 1400 km hech qancha yurmagan. Keyingisi tanish ko'rsatib boraveramiz. Bu ham yili 2021 ekan. Uzr. 2022 ekan. Probek 41000 yurgan. Obogrev Laboy Obogrev Sigena bor ekan. Kimdan sizdanmi aka? 14.5. O'zingizdanmi? Kraskalar qanday? Top toza. Petnosi bor. Xo'p, salonda nimalar bor aka? Tonirovka polni. Salon radnoy holatda, chol polik yaxshidan bor. Xo'p, necha pul beramiz dedik? 14.5 ming. Yaxshi, gaz yo'q ha? Telefon nomer mana shumi? Xo'p, 90lik 021 11 19 raqamiga aloqaga chiqsak, mana shu Gentra'ni olsa bo'ladi. Balonlar yumshoq, mayaqki balonlar turibdi aka. Xo'p, dalish ko'rsatamiz. Xo'p, Gentra. Xo'p, kengisi 28 ming yurgan ekan, yili 21 ga 22 ekan. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ey, qanday? Qachon sollash ishlab bo'lyapti? Bu mashinamiz sotildi, yana qaytib keldi. Boshdagi 2000 dollar xarajat qilingan. Qanday xarajat qilingan? Ha. Boshdagi 2000 xarajat qilingan. 900 dollarga mazati qo'yganmiz. 900 dollarga balon taqganmiz. Malibu bar, Malibu rul, polni full. Bulut, bulut, chipon, mexon. Tayyor mashina. Buni tonirovka polni ekan. 15300 bo'lsa bitadi. 300 bo'lsa bitadi. Bitta okiga sotuvdi. Xullas, arenda qilib olyaptidilar. To'g'ri kelmay qoldi. Bilasizmi-da, halol narsa savdo. Arendachilar o'zi ko'pchilik bilishadi, xalq biladi. Gadovoy 30 hisoblaydi. 30 talik o'radi, keladi, mashina tanlaydi. Bo'ldi, u savdolashmaydi o'zi aslida. Aslida savdolashmaydi, keladi. 10 ming mashina. 10 ming bo'ldi deydi. Menga 500 berib qo'y deydi bir xilda, bir xilda berma deydi, turusin deydi. Endi u olib qo'ysa, bu mashinani olib qo'yib, sotish uchun ishonch hosil qilish uchun 500 olib qo'yadi. Lekin u pulini bunga aralashtirmaydi bular. Ha, ha. O'zining yonidan 10 ming tikadi, keyin aytadi, mashina deydi, 11 ming deydi. Qan narxidan kamaymaydi shu. Mashina 11 ming deydi. 10 mingga oladi. Ko'chadagi arendatorlar bular. A men tanishim tan narxiga 500 dollar qo'shadi. Zo'rda 1000-1.5 ming dollar qo'shadi beganalar. Keyin gadovoy 30 hisoblaydi beganalar. 30 talik urgandan keyin 11 ming bo'ldimi? Boshiga 5 ming beradi. 6 ming qoldimi? 6 mingni necha yilga oladi?
2 yilga oladi. 60% 3600, 9600 siz bo'lib olasiz. Ammo meni tanishimda 25 talik hisoblaydi, mashina tanlayman deydi. Keladi. Muxlislar mana YouTube'lardan ko'p bo'lib kelishadi-yu. Kelishadi. Oke deydi, mashina shunaqa bo'lmoqchiman deydi. Bo'l, ko'rgin deyman. Mana mashina yo'qdi deyman. Bo'ldi, biz o'z buni deyman, 10 ton metrlab sotishimiz kerak deyman. Sen palonchi tanishimga borgin deyman, ofis o'sha yerda deyman. Yaqqa boradi, gaplashadi. Men u bilan so'radim. Arendatorni. U aytadi, "Oke" deydi, "Muhammad Bekzod aka, azgina naqd tushib bering" deydi. Endi dokument qo'yamiz yo'q deydi. Bo'pti deyman. 13800 qilib beraman deyman. 13800 ga tas qiladi, $500 qo'shadi. O'zi nomiga o'tkazadi, nomat taqadi, yo'q-yo'q bo'ladi-da. Keyin unga yo'q davinis qilib beradi, yoki u nomiga o'tkazadi. O'shanga общий $500 qo'shadi. 14300 hisoblaydi. Agar Toshkent propiska bo'ladigan bo'lsa, 50% to'lov qilsa, promoy nomiga o'tadi. Zo'rda, ha, promoy nomiga o'tadi, lekin bilib qo'yilib, masalan, arendaga olib sotish uchun olmoqchi bo'lsangiz, o'zi shariatda mumkin emas aslida. Ha, endi men soham boshqa bo'lganda oldim, bilishim bo'yicha. Haydash shop turib bir oydan keyin zaruriyat bo'lsa sotsa bo'ladi. Shunaqa joylari bor. Ana u nomiga o'tgandan keyin qanaqadir cheklov bo'ladi, qanaqadir. Zap, natasdan zaptetga qo'yib qo'yishadi ular. Ularga tushunmaysiz. Mashina sizning mulkingiz, mana nomingizga o'tdi, lekin bizga berib yurasiz. Agar 3 oy ichida to'lamasangiz, mashinani qaytib olamiz, kelishuv asosida qilinadi. Sotamiz, pulingiz nech pul qolganmiz, pulingizni beramiz deydi. Agar 1 oy to'lamay qolsangiz, keyingi oy qo'shib to'laysiz. Agar vaqtida to'lamasangiz, telefon qilib eslatib qo'yasiz. Shunaqa o'zini ofisda chuntirish ishlari bo'ladi. Ya'ni halol narsa degani shunaqa bo'ladi, to'g'rimi? Arenda de, bu halol narsa hisobida arendani. Yadovoy 25, tan narxiga $500 qo'shiladi. Shuni tushuntirib o'tib ketdik. Oldingizda video qilganimizda halol narsa savdo ekan, 25% ekan deyishyapti-da. Yo'q, men tushuntirib o'tib ketdim. Arenda hozir qarindosh-qarindoshiga 25 qilib bermayapti-da, buni o'ylab qarasiz. 25 zo'r, lekin banklar ham necha bo'lyapti? 30% bo'lyapti. Davlat bank 35 bo'yapti. Kapital 32 bo'yapti. I kapitalni valyutasi bor ekan, u 14 bo'yapti ekan. Endi qarang, undan tashqari $500, $1000 yaqin havoga pul uch ketyapti. Dokumentatsiyasiga. Ha, sug'urtasiga qiladi, unga bunga qiladi. Undan ko'ra men sizlarga mana shu arendani tavsiya qilaman. Sug'urtaning o'zi ham 6 million, 7 million atrofida. Yo, ismingiz nima edi? Kamoliddin. Ha, Kamoliddin. Kamoliddin qarang. 10 ming puli bor, 12 millik mashina olmoqchi. O'zi gap cho'zilib ketdi. Anaqalar gapiray, ko'p gapirsang yo'q. 12 ming, 2 ming puli yetmayapti. Shunday keladi, 2 ming puli yetmayapti. Tez jo'natamiz, gaplashadi. Promoy nomiga chiqadi, 12,5 hisoblanadi. 6 oyga 12,5% hisoblaymiz. Ha, 6 oyga. Qatta bor, 6 oyga 12,5%. Gap yo'q, zo'r. Yaxshi. 12,5% o'zining nomiga o'tadi. Ha, $250-$300 bo'ladi. Dokumentiga 500-2800 6 oyga bo'lib beradi. U xullas nomiga o'tkazish uchun 300-400 ishlatadi-da. Shunday. Buni o'ylab qarasiz. Misol uchun, do'stlar, mana 10 ming pulingiz bor, misol uchun 8 ming pulingiz bor, 5-6 oyda qolgan pulingiz keladi. Aniq joyi bor. Bo'lib-bo'lib to'lashga bankka olsangiz, vabshe qimmat bo'lib ketadi. 1,5-2 ming havoga uchib ketadi. Bankka olganlarga qarang. Bankdan olsa provizor deydi. Kapitaldan olsa krediti bormi yo'qmi, savol javob qiladi. Yugur-yugur bor, gayiga bor, unga bor, bunga bor. Yugur-yugurda boshi og'riqroq bu. Bu bir tas qilinadi, bo'ldi deydi. Bugun mashina olasiz, ertaga keling deydi. Nomingizga qilinadi. Endi yana bir joyi ham borda aka, xalqimiz ko'pchiligi ishonmaydi ham. Misol uchun birinchi marta sizni ko'rayotgan bo'lsa yo meni ko'rayotgan bo'lsa, bu nima bo'ladi deydi. Hozir bu yerda Как положено, nomiga o'tyapti. Sizni tushundim. Bunaqa savol ko'p bo'ladi. Bunaqa paytda nima qilish kerak? Bunaqa paytda hozir kunda video rol o'ynayapti. Video rol. Ha, shunda video qo'yasizlar, bemalol sizlarga dollar chiqarib beradi. Ana do'stlar. Chunki biz ham mashina olamiz-da, hozir qarang, $230 afarmiliyani, gen oladigan bo'lsak 1 million ketadi. 1 million ketadi. Qizlarga yozib berganlar bilan o'sha 1 million ketadi. Ertadan oshadigan gaplar ham yuribdi, 5 millionga aylanadi deyapti, oldi sotdi. Taxminan. Taxmin bilmadi, 3 million nomer deyapti, 2 million, 2 million natas deyapti. Bu ertaga bilamiz uni. Endi biz boramiz, palonchi aka, yoki hoji aka, yoki opa, mana shu mashinangiz bizni tirikchilik olamiz. Endi kelishdik puliga. Biz syomka qilib olamiz, noto'g'ri tushunmaysizmi? Yoki pasport topqaz yozib beraman. Syomka qilganimizdan keyin
u odam pulini olgandan keyin vaqtida borib qo'l qo'yib beraman natas degan joylarda bo'ladi. Syomka qilamiz. Nechta mana shu kungacha necha yuz tala mashina sotgan bo'lsak, shunaqa ishlayapmiz. Mana mashinada ham, qaysi mana mashina 152 mashinamiz, bitta opaxonni olganmiz, 13700 ga tushgan bizga shu mashina. Polni 4-inchi pokoleniyali gazi bor. Amerikanki optida o'zimiz taqganmiz. Pulut-pulut tayyor mashina, kraskasi toza. Va asosan yili balandroq mashina sotishga harakat qilaman. Shuning asosan. Xullas muammo bo'lmaydi bu. Ha. Opa, qaytang ko'rsatinglar. Muhammad Bekzod mashinam sotilmadimi? Hali aytib qo'yaman oxiroq deb telefon qilishadi bir xilda. Va yoki chet elga chiqib ketaman, 3 kunda qaytaman deb aytib qo'yadigan odamlar bor. Bor-da shunaqa sodda xalqimiz bor. Ertaga yugurib qolmaylar degan maqsad ekan. Shunaqa holatlarimiz ham bo'ladi. Biz nataz ichida, chexol ichida upu qilmaymiz. Bo'la Kamoliddin biz bo'ladigan narxni aytamiz. Lazbek bilan ko'p video olamiz, Jahongir bilan olamiz. Bu yerdan xushlagan avzolchi kelib turadilar, ularni video qo'yamiz. Xullas, men taqilgan narxini aytaman. Men aytsam bo'ladi, men shuni 14200 chexol taqib beraman, upu qilib beraman, nataz ichida desam bo'ladi, men bo'ladigan savdogar odamman. 7 yoshimdan savdoga chiqqan bolaman. Tushunarli. Bemalol ana qilsanglar bo'ladi. Do'stlar, mana Adush akamiz tushuntirib o'tdi kerakli ma'lumotlarni. Endi video cho'zilgan bo'lsa ham foydali bo'ldi deb o'ylayman ma'lumotlar. Biz dalchi davom etamiz. Agar savdoingiz bersin. Aka, yaxshilik ko'rsin. Nomerlarni ayting. 97 753 23 22 Muhammad Bekzod. Instagramda profilim bor. Gentrachi pastga chiziqcha qilib jem qilganmiz. O'sha aksiyamiz bor. Siz menimcha birinchi marta video olayotganingiz yetdimiz. 111 aksiya qilganmiz. Savdo davomli og'aynimiz. Birgalikda boshlaganmiz. 100 ta mashina sotganimizdan keyin umriga 2 ta yo'llanma qo'yganman. Bundan tashqari yana 98 ta odamga hadya qo'yganmiz. To'yxona olamiz. Vaqtiyor oshpaz degani bor. Chempion. O'sha akaga o'zimiz akamizni iltimos qilamiz. Oshdamlar, dasturxon, amlamalar hammasi zo'r bo'ladi. Taklif qilaman sizga ham, Kamoliddin. Kelib mehmon bo'lib, videolar qilib, xudo xohlasa shunaqa qilamiz. Mayli, Kamoliddin aka. Mayli, charchamang, ishlarga omad. Savdolaringiz bo'lsin aka. Xudo xohlasa. Xullas, keyingi boshlaymiz. Mana do'stlar. Mashin bozori vaqti kelayotgan. Ko'tarildimi narx? Narx ko'tarilgan. Qora jentra olaman deb keldim. Malibu olib kelyapti 2. Ay, zo'rku. Jentradan ham zo'rini olibsiz. Yaxshi kunlarga mining aka. Aka, qaysi kanal meni? Kamoliddingiz YouTube'dan. Kamoliddingiz qachon chiqardi aka? Bugun. Aka, qaranglarki meni qo'ymasangiz aka. Bo'ldi, ya, qo'yaman, nima qilaman? Kesib nima qilaman? Qo'yamiz-da. Xo'p, do'stlar, mana shunaqangi gaplar. Mashinalar ko'p, prinsipi narxlarni bildik. Shunaqa, like bosib qo'yamiz do'stlar, kimga ma'qul bo'lgan bo'lsa. Xudo xolasa keyingi safar ko'proq mashinalarni nimasini qo'yib o'tamiz narxlar bilan.